O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21 may kuni Ar-Riyodda bo'lib o'tgan Arab musulmon mamlakatlari va AQSh sammitida ishtirok etdi. Sammit davomida Shavkat Mirziyoyev AQSh prezidenti Donald Tramp bilan uchrashuv o'tkazdi. Tramp Mirziyoyev bilan suhbatda O'zbekistonda amalga oshirilayotgan jarayonlarni yuqori baholadi. Bu haqda O'zbekiston prezidenti matbuot xizmati ma'lum qildi. Shavkat Mirziyoyev sammit davomida shuningdek Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev, Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev, Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon, Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani, Pokiston bosh vaziri Navoz Sharif, Turkiya tashqi ishlar vaziri Mavlud Chavusho'g'li bilan uchrashdi va ular bilan o'zaro hamkorlikni yanada kengaytirishga taalluqli bir qator masalalar bo'yicha fikrlar almashishdi.